17-martgina Buxoro viloyati sudi binosida 2022-yil 1-2-iyul kunlari Nukus shahrida sodir etilgan ommaviy tartibsizliklarda ayblanayotgan 39 nafar sudlanuvchiga nisbatan jinoyat ishini ko'rib chiqish jarayoni yakunlanib, sud hukmi e'lon qilindi. Ushbu jinoyat ishi Qoraqalpog'iston Respublikasi sudining jinoyat ishlari bo'yicha sudlov hay'ati sudyasi Davlat Bayrazov raisligida 1-instansiya sudida ko'rib chiqildi. Hukmga ko'ra 28 kishi turli muddatlarga ozodlikdan mahrum qilingan bo'lsa, 11 kishi ozodlikni cheklash ko'rinishida jazo olib, sud zalida qamoqdan ozod etildi. Sud hukmiga ko'ra Islom Polatovga 5 yil, Nursulton Baylipesov, Alpamish Jumabekov, Kamal Yeshjanov, Islombek Aytmuratov, Polat Yesingildiyevga 6 yil, Davletkeldi Nadirbayev, Adilbek Sariyev, Kongratbaybek Polatov, Ruslan Bayimbetov, Quvanishbay Baxiyev, Islom Saparov, Zayirbek Pirjanov, Rahimjon Jumaboyev, Aydas Yesamuratov, Quvanishbay Begaliyev, Manas Rahmanovga 7 yil, Nursulton Doysunbayev va Nusret Bauyeddinovga 7 yil 6 oy, Sharapat Ashirbekov, Asilbek Omirzakov, Azamat Allanazarov, Rustam Dosunbetov, Nuraddin Habibov va Zamirbek Tajimuratovga 8 yil, Davrunbek Romanovga 9 yil, Umirbek Qurbanovga 10 yil 6 oy, Onalbay Dosnazarovga nisbatan 11 yilga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlandi. Ozodlikdan mahrum qilish jazosiga hukm qilinganlarga nisbatan tayinlangan jazo muddatlarini ular qamoqqa olingan kundan boshlab hisoblanib, bir nafar sudlanuvchi jazoni qattiq tartibli koloniyada, 27 nafar sudlanuvchi esa umumiy tartibli koloniyalarda o'tashi belgilandi. Qolgan 11 nafar sudlanuvchi Alimbay Mirzambetov, Muratbay Pirlepesov, Alisher Sharapov, Ongarbay Mamutov, Temurbek Ismailov, Rasul Sultaniyazov, Abzal Navrizbayev, Nur Muhammad Genjibayev, Amantbay Seyit Muratov, Abdumalik Xojanazarov va jurnalist Yesimxon Qanatovlarga nisbatan 5 yilga ozodlikni cheklash jazosi tayinlandi. Ozodlikni cheklash jazosiga hukm etilganlarning dastlabki qamoqda o'tirgan kunlari Jinoyat kodeksining 62-moddasiga asosan tayinlangan jazodan chegirilishi belgilandi va ular sud zalida qamoqdan ozod qilindi. 10 nafar sudlanuvchilarning aybidan dastlabki tergov organi tomonidan qo'yilgan Jinoyat kodeksining 104-moddasi 3-qismi A bandi bo'yicha qo'yilgan ayblov o'z tasdig'ini topmagani sabab ayblovdan chiqarildi. Sodir etilgan jinoyatlar oqibatida yetkazilgan 6,5 milliard so'mdan ziyod miqdordagi moddiy zararlarni sudlanuvchilardan solidar tartibda undirish, sudlanuvchilarga tegishli bo'lib jinoyat ishi doirasida xatlovga olingan mol-mulklarni keltirilgan zararni qoplashga qaratish belgilandi. Hukmdan norozi taraflar Qoraqalpog'iston Respublikasi sudi orqali Oliy sudning jinoyat ishlari bo'yicha sudlov hay'ati apellyatsiya instansiyasiga protsessual qonunchilikda belgilangan tartib va muddatlarda shikoyat berishga, prokuror esa protest bildirishga haqli ekanligi ma'lum qilindi. Kun.uz muxbiri sud hukmi e'lon qilingach ba'zi sudlanuvchilar bilan suhbatlashdi. Bu da men jang'i alaman jinoyatlar deganga zibon o'tganga borib qo'shilib qolganman. Azg'antay maslahatim bor edi. Biroq bildirgan birovni urgan yesatim yo'q. Sonda da endi jaslardan ne qilib barlig'i mo'ynim olib kelganman men. Men yurgan joyda qanday bilingan ne bo'lmagan endi sonda da ichinda eng kattasi men bo'lgandan keyin tuyoning ulkani ko'pirda tayoq yetib deb men keldim. Miniki sonelerim barin kechirib prezidentimiz miniki azodlik berib atir. Adil sud bo'ldi, sud yaxshi o'tdi, adil bo'ldi. Miniki prezidentimizga minnatdorligimiz kuchli. Miniki izimizda qolgan ballar bor. Bularning ham biri prezidentimiz kechirim berib, jazolarni yengillashtirib, qo'jalik bo'lu oson emas. Usullarning qo'jaligi buzilib ketmeguni bir azg'antay yordam berib, endi yoshlar bilmay qoldi. Shunda uylangani bor, uylanmagani bor. Prezidentimizdan Shavkat Mirziyoyev Mirzaiyevdan iltimosim usul ballarning ham bir jazosini yengillating kirib, bir ara yoshlarning arasi suvib ketmasdek nesin bir azg'antay yordam bersa deb iltimos etib qolaman. Bugungi sud jarayoni adolatli o'tdi, juda yaxshi bo'ldi. Men 244-statya 3-bo'lim men sudlanib ayblanuvchiman. Mening aybimda ko'rsatilgan 10 yildan 15 yilga dein edi. Maqam 7 yil surok berdi, men soğan quvonchliman. Buning uchun jo'xorda boshlarimizga, muhtaram prezidentimizga mingdan ming rahmat aytaman. Bugun sud hukmi o'qildi, adolat tarzda bizga menga o'zim adolat hukm chiqarildi deb o'ylayman. Meni ozodlikni cheklash 5 yil ozodlikni cheklash jazosi tayinlandi. Sud zalidan ozod qilindim. O'tgan yili 2022-yil 1-iyul kuni Nukus shahrida dehqon bozorining oldida miting bo'ldi. Shu mitingda ko'p aholi yig'ilib, miting qilgan paytini shu tasvirlangan videolarni ijtimoiy tarmoqlardan olib, men Rossiyaning RIA Novosti axborot agentligiga va Qozog'istonning Kazinform axborot agentligiga jo'natganman. Mening aybim ana shundan iborat. Men buni yuborgandagi maqsadim shu paytda
resmi akbarat agentliklerde Özbekistan'ın özümüzün mahalli akbarat agentlikleri, resmi akbarat agentlikleri, ommaviy akbarat vasitaları o vaziyatını yaratmayatken edi. Men şu payda oylaganman bu Qaraqalpaqistan'da yuzaga kelgan vaziyatdan prezidentin xabari bo'lmayatibdi, prezidentga yetib bormayatibdi degan tushuncha bo'lgan menda. Va mahalliy O'zbekistonning o'zining ishda ommaviy axborot vositalarida chiqara olmagandan keyin men RIA Novosti'ga va Kazinforumga yuborganman. Chunki oyoqlarda chiqsa prezident shundan keyin xabar topadi, konstitutsiyani o'zgartirishsiz qoldiradi va aholini tinchlantiradi deb o'ylaganman. Bu aybimni men tergov jarayonida tan olib o'zim aytib berganman. Shuning uchun tergov jarayonida menga yengillik bo'ldi va sud hukm o'qilganda da yengillik bo'lib men bugun sud zalidan ozod qilindim. Aybdarmiz, biz bu yerda aybimizni mo'yladik. Biz men o'zim jurnalist bo'la tura shu istega yil xizmatinda gazetasida chiqqan maqolada separatistik maqola idea bo'lgan ekan. Haqiqatında da bu men sosial tajribeli sosial jurnalistika istegi deb tarafında ishlasam ham, rahbar bo'lib ishlasam ham, sol İdeyanı, jasırın idiyanı bilmeye kalan ekemiz ne bu, biz bildik bu ayımızı moylap bu şayman bulduk. Malumat için 2022 yıl 1-2 Eylül günleri Nukus'ta ommaviy tartibsizlikler yüzberişi oqibatida 243 kişi, cümleden 38 nafar hukuk tartibot organlar xodimi turli derecedeki tan jarohati olgan 18 nafar fuqaro vafot etgandi. 2023 yıl 31 yanvar kuni Buxoroda Nukus voqealar bo'yicha 22 kişiga sud hukmi o'qilgandi. Unga ko'ra tartibsizliklar tashkilotchisi Davlet Murat Tajimuratov 16 yilga ozod tikdan mahrum qilingandi. Tartibsizliklarni faol yoritgan jurnalist Lola Gulqanlixanova esa sud zalidan ozod qilinib, unga 3 yil sinov muddati bilan shartli jazo tayinlangandi.